Shahzoday Bekovich, bizga yangi bemor kelgandi. Ahvol juda ham og'ir. Bir o'zingiz ko'rib bermasangiz bo'lmaydi. Obo, majlisga shoshib turgandim. Mayli, ketdik. Qachon olib kelishdi? Hozir yaqinda. Boyvachchani quchog'iga botdingiz ey Xiyonatning ta'mini ham totdingiz ey Muhabbatning bozorida savdo qilib Ko'nglingizni necha pulga sotdingiz ey Sevgi arzon zamonlarda ehtiyot edim Ont ichsangiz u ham menday sevar dedim Sizni yomon sevgan edim Ko'nglingizni necha pulga sotdingiz ey Kambag'alni isqorlarim malol qilib Boy sochingiz silasa ham halol bilib Baxtdan kechib otangizni dallol qilib Ko'nglingizni necha pulga sotdingiz ey Sotdingiz ey Keraksiz qiz Yangi yorga 3 kundan so'ng keraksiz qiz Menga armon bo'lib qolgan yuraksiz qiz Ko'nglingizni necha pulga sotdingiz ey Kelin bo'lmay turmush qurgan qaro ko'zim Zavqaginam yolg'onlari shirin so'zim Narx aytsangiz sotib olar edim o'zim Pulga sotdingiz ey sotdingiz ey sotdingiz sotdingiz ey sotdingiz sotdingiz ey sotdingiz Ko'nglingizni necha pulga sotdingiz ey sotdingiz ey sotdingiz sotdingiz ey Ey sotdingiz Ko'nglingizni necha pulga sotdingiz ey Qizingizni sotdingiz ey Qizingizni bu holati balki sizga berilgan qaytimdir Shahzoday Bekovich, majlisga kech qolyapmiz Sotdingiz ey Sotdingiz Sotdingiz ey Ey sotdingiz Ko'nglingizni necha pulga sotdingiz ey